Hoş. Parma Vucra şu geçe. 8 oyunda 6 açko toplaşken muvaffaq bo'ldi. Bu haqda esa biroz keyinroq. Top Eldorda. Yaxshi aldi bo'ldi. Zarba berish kerak va zarba berishga ham muvaffaq bo'ldi ammo deyarli maydon markazidan topni qabul qilib olgan ekan. Barchasini to'g'ri bajardi. Endi CP ham masofani qisqartirganligi sababli vaziyat qiyin edi. Gol urishga mana. Mana shu nuqtadan ko'rishingiz mumkin, to'g'ri. Bekka. Keyin CP o'sha masofani qisqartirganligi sababli navbatdagi uzatma va yo'q, uzoq masofadan zarba berish imkoniyati esa yaxshi. Uzatmani ko'ramiz va nima bo'ldi bu? Jan Lukas Kamachi. Sening nuqtangda Shamurodov bo'lsa edi. Har holda bunday zarba ko'rmas edik. Ko'ramiz. Takroran yaxshi ochildi. Zarba berishga ham imkoniyat topdi, lekin uzatma. Yaxshi, Eldor. Himoyada ham u. Navbatdagi uzatma. Xo'sh, kim birinchi? Endi biroz imkoniyat kamroq edi ham yurtimizda. Jarima maydoni ichiga uzatma bor va bu safar ham Bruno Alves imkoniyat bermadi Eldorga. Oshirdi Pellegrini. Qoyil saqlab qoldi. Bir amallab Eldor. Yaxshi. Zarbami uzatma Karamo. O'xshamadi. O'xshamadi umuman. Shu qilganiga ikkinchi golni ko'ramizmi? Yo'q, yaxshi Eldorning faolligi bilan. Unga yetkazib berish kerak, tezroq ochil. Ketma-ket to'qnashuvlar, lekin hakam e'tibor qaratmayapti. Sturaro va Kutsga to'qnashib ketgan ekan. Xo'sh. Vo Eldor, zarba va gol, gol, gol! Va nihoyat 50-chi daqiqa. Mana biz kutgan onlar. Ajoyib, ajoyib gol ko'rdik. Va nihoyat va bu gol aynidan kerak edi. O'ziga shukr, o'ziga shukr. Hisob o'zgardi. 1-2 bo'ldi. Uni olmasa bo'ldi. Rolando Marand gol urib oldi. Jamoasi uchun muhim bo'lgan gol kiritildi. O'h, mana bu vaziyatni ko'rib chiqib bekor qilishmasa bo'lgani. Yo'q, biz hozir bu niyatni hatto tasavvur ham qilmaymiz. Biz golni tomosha qilamiz. Milan Badeldan imkoniyat foydalana olmadi va zarba to'xtatmasdan zarba berdi. Kutmadi mana. Skamachi va Eldorning farqi. Skamachi juda ko'p o'ylab yubordi, juda ko'p vaziyatlarni boy berdi uzatmalarda. Umuman olganda bo'mbosh darvozani ishg'ol qila olmaganini ko'rdingiz. Eldorda esa unday xislat yo'q. Shart. Shartda zarba va gol bo'ldi. Ortiqcha harakatni keragi ham yo'q. Janlukiga yetishmagan xislat bizning futbolchimizda bor. Va u oqladi. To'p yetkazib berildi. Yana yo'q, ortga uzatma, darvozabonga uzatma hattoki. Yaxshi, darvozabon yaxshi uzatma amalga oshirdi va o'tish kerak edi mana shu to'p. Lekin Bruno Alves o'tgan golni ko'ramizmi? Golni ko'ramiz. Bo'ldi, mana takror ko'rsating endi bizning golni ham. Darvozaga teskari turgan holda to'pni qabul qilib oldi. Endi qabul qilib olish bilan zarba berib. Mayli, o'tdi bu vaziyat ham. Mana bosim orqali to'pni oldirib qo'yishdi. Parma futbolchilari yaxshi imkoniyat. Xo'sh. Kuchli uzatmaydi. Eldorda ayb yo'q. O'zgarishlar tayyorlanayotganini ko'rdik.
Uning o'rniga bu savol. Yaxshi o'ynadi Eldor. Zarba ham yaxshi bo'ldi. Darvozabon ikkinchi urinishni to'pni egallab oldi. Giuseppe. Milan Badelning zarbasi. Nega? Nega? Faqatgina Rolando Maran bu savolga javob bera oladi. Mayda, rahmat. Rahmat, biz golni ko'rdik, u o'z vazifasini bajardi, yaxshi o'ynadi, bexato o'ynadi va endi o'z ishini bajargach zaxiradan o'yinni kuzatadi. Bayram saytlarida ko'rishimizcha Genoa safida eng ko'p ball olgan ham yurtimiz Eldor ekan. Endi chindan ham biz ularning ya'ni hisob kitobidan ham avvalroq bu fikrni oldinga surgan edik. Ya'ni foydali ish koeffitsient haqida so'z bordi.